Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar, barchalarni kanalimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xudo xolasa, bugun Samarqand Nurobod tumani har doimgidek Nurbuloq shaharchamizda Chorva bozoridan video syomkalar qilamiz. Bugun sanamiz 1-may, hafta kuniga juma do'stlar. Barchalarni kirib kelgan juma ayyomlari bilan tabriklaymiz. Xudo xolasa, ertaga shanba Nurobodda bozor bo'ladi. Albatta borishga harakat qilamiz. Video boshidan layklarni bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Xudo xolasa videolarimizni chiroyli tarzda olib borishga harakat qilamiz. Derazalarimiz aka Akfa Plus 7000 seriya. Ya'ni 1 santimetr qalin baquvvat profil aka bu. Sifatli. Ha, sifatli. Oynalari ikki qavatmi? Oynalari ikki qavat aka, 100% metall, dori, Ha. двойной mexanizmigacha. Terlamaydi, ha? Yo'q, terlamaydi aka. Garantiyalar bor. Garantiya 100% bor aka. Terlamaydi akalar, mana xudo xolasa. Ko'pchilik shu tomonlama shikoyat qilishadi. Akfa alyumin 11 santimetrlik profildan bo'lgan, ya'ni qalin. Ha, ya'ni bir tabaqa eshik bo'lsa ham bu 100% terlamaydi. Chunki to'rttadan петли, profilimiz baquvvat, ruchkalariga alohida e'tibor qilishlarini so'raymiz. Akfaniki, ya'ni eng baquvvat profil. Taylamasligiga garantiya beramiz. Hozir mashina osilsak meni ham ko'taradi, lekin juda ham yaxshi. Shunaqa fason berdi. Maniki plastik 7000 seriyadan bo'lgan bu. Bu tepagami yo boshqa mochilik? Даже eshikday taylab qoladi deydi, lekin 100% taylamaydi bu ham. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli kuzatuvchilar, bozorimiz avjida, xudo xolasa. Ona bola sigirlardan boshladik mana, bir tug'ganlardan, uch tug'ganlardan. Bolasi nima edi birinchisi? Bunisi novvoschi ekan. Birinchi bolasi. Qancha suti bor? 5-6 suti bor. Mana. Turishlariga ko'rib bahosini beraveramiz. Bolasi novvoschi ekan akalar. Nechi pul deyapsiz buni aka? 30 million kam bor. Kelishamiz, ha, xudo xolasa. Bozor so'radim. Hozir keldim. Ha, endi ha, xudo xolasa. Bunisi-chi? Bunisini ham 30. Bu ham 30 million, bolasi. Ha, bolasi urg'ochi ekan. Buni 8 ta suti bor akalar. Mana. Bu ham 30 million, xudo xolasa savdosi bor, kelishiladi. Buni ham hali so'ramadi, ha, xudo xolasa. Aha. Kelishtirib beramiz. Beramiz. Xohlasangiz nomerlar qoldiramiz. 95lik 002. Nomerlar yozamiz akalar: 95lik 002 22 98. 22 98. Uyda ham yosh bolalisi bor ishda. Kichkina buzovlar. Bundan tashqari uyda ham bor. Bola sigirlardan bor akalar, xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan narxida kelishtirib, xudo xolasa доставка ham bo'laveradi, ha. Gazini bosib yuboramiz akalar. Xo'p, davom etamiz akalar. Bir tug'ganlardi mana. Bolasi novvoscha deyilyapti. Bunisimi? Ha, maydachasi mana. Mana bolachasi, novvoscha ekan. Bir tug'ganlar. Nechi pul deyapsiz aka? 25 million so'rayapti. Uyda turib bitta Suti ham yaxshigina bor ekan. 28 million kam bor, ha. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. 25 million. Bozor so'rab turibdi ekan akalar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Novvoscha. Ana, bolasi novvoscha ekan. Nechi pul deyapsiz aka buni? 32 million kammi? Buni qancha suti bor aka? 9 ta bor. Ha, akalar, iloji boricha tashkil qilib qilamiz. Bozor qancha so'rayapti? Endi ha, xudo xolasa. Mana. Bor yana. Nomer qoldiramiz. Nechilik? 95lik 550 0993 550 ha bu? 550 09. Aloqaga chiqaramiz akalar, xudo xolasa mana bundan tashqari yana bor. Savdo bo'lyapti. Kelishtirib gapir. Nechi pul so'rayapsiz? 35 million aytyapsiz. 25 bo'ladimi? 25 million. Nechinchi bolasi bu? Birinchi bola. Birinchi bolasi. 25 bo'ladimi? 6 litrgacha suti ham bor. Bolasi kichik ekan, ha? 5 bordi, suv bor. 25 million mana so'rab turibsiz akalar. Sigirimiz ham yaxshi sigir ekan, ranglari ham ajoyib ekan. Amalingizga nasib qilsin, video boshidan layklarni bosib qo'yamiz. Layk bosmagan aka-ukalarimiz kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Xudo xolasa 25 million mana so'rab turibdi. 25 yarim, yomon qilay. 25 yarim. Do'q etib chiqardim. 25 million 500. 25 yarim deb so'rayapti. Birdan ayt. Birdan ayt. Qancha Nima so'radingiz? 25 yarim. 25 yarim. 25 million 500 so'rab turibdi akalar. 25 yarim. 24 million akalar, mana boshroqda ko'rsatgan sigirimiz 24 million so'ralyapti. Suti ham 9-10 tagacha bor degan. Abdulla Qodiriymi? Mana. Abdulla Qodiriydan akalarimiz. 24. 24 ta? 24. Bola sigirlardan, hurmatli kuzatuvchilar, 3 tug'anlardan mana. Bolasi ham kattagina, chiroyligina ekan. Bolasini o'zi yegan mana. Mana akalar. Bolasini o'zicha 3-bolasi. Qancha suti bor ekan buni? 10 taga javob. 10 tasi garanti bor. Nechi pul deyapti? 42 million. Bozorchi. 32 million. So'rabmiz, ha? 32 million so'rab turibdi akalar, mana suti ham anchagina bor. 10 tasiga javob beramiz deyapti. Mana. Hammaga nasib qilsin. 3 tug'anlaridan. Yana bir tug'anlardan. Do'stlar, mana bolasini o'zi ekan, birinchi bolasi. Suti ham yaxshigina bor, ha? Suti ham yaxshigina bor. Aha. 5-6 tagacha bor deyilyapti. Pulini 30 million. Kelishamiz, ha? Bozor qancha so'rayapti? 26 yarim. 26 million 500 akalar mana. Bozor so'rayapti ekan, yana bir tug'anlardan. Bolasini o'zi ekan. Qayerda moli? Ha, Nurobod Sho'rchadan. O'zimizdan akalar mana. 26 million 500 ga bozor so'rab turibdi. Barakasini bersin, hurmatli kuzatuvchilar, mana olinganlardan. Tak. 8 litr suti bor. Ha, ikki tug'anlardan. Bolasini o'zi, mana bu, mana. Bolasi xunajin, ha, uzr. Mana bolachasi akalar. Ikkinchi bolasi ekan. Barakasini bersin, mana akalarimiz pulni sanashyapti. 27 million akalar. 27 millionga baraka bo'ldi. Hammaga nasib qilsin. Uyda ham motorlardan borda reklama. Aha. Ko'rmay beramiz. Bo'ldi, nomer qoldiramizmi? Ha, kredit qilib ham beraveramiz. Yo'q, gap yo'q. Aha. 95lik. 95lik. 277 277. Aloqaga chiqaversa 10 ta, 15 ta, 12 ta suti bor. Qarang. Navoz. Ha, nomerni qaytaring. 95lik. 95lik. 277 70 20. 95lik 277 70 20 ha. Balali ham bor, yakka ham bor. Puli yetmaganlarga bo'lib bo'lishga ham beraveramiz. Manzil. Nagorniy Povara Jo'rabek Isobov. Aloqaga chiqaverasiz akalar, mana xudo xohlasa. Hamma sigirlardan bor ekan. Bir tug'anlardan hurmatli kuzatuvchilar, bolasini o'zi ekan, mana. Bolasidan tashqari 5-6 ta litr mana suti bor deyilyapti. Xudo xohlasa 32 million kam bor, 26 million 500 ga bozor so'rayapti ekan. Bir tug'anlardan. Mana 5-6 litr suti bor deyilyapti akalar. Bolasidan tashqari qaytarib o'tamiz. Bolasi ham kattagina ekan. Bolasini o'zi ekan. Bo'g'ozlaridan 5 ta tug'gan 6-qoringa bo'g'oz deyilyapti, 3 oylik akalar. Mana ko'rib bahosini beraverasizlar, bo'ylari ham balandgina. Ranglari ham yaxshi ekan. Qancha deyapsiz buni? 22 million, bozorchi. 18, aha. 18 million atrofida mana so'rab turibdi ekan akalar. 22 million kam bor deyilyapti. 6-qoringa qaytarib o'taman, 3 oylik bo'g'oz ekan. Savdo bo'lyapti, hurmatli kuzatuvchilar. Mana chiroyli g'unajinlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana Jo'rabek akamizniki 20 million. Albatta kam bor, mana turishlariga e'tibor qilamiz. Chiroyli, ranglari ham ajoyib ekan. Mana bu savdo bo'lyapti. Aha. Buni qancha so'rayapti hozir? 16 million so'rayapti. 16 million so'ralyapti mana. Hammaga nasib qilsin. Navozchamiz ham bor oldida mana. Navozcha qancha so'ralyapti? Navozchani 14 million so'rayapti. O'zi qancha deyapsiz? O'zim qimmat aytdim, 20 million deb berdim. Aha. Mana hali bresher bo'lmagan-a? Hali yosh akalar mana. Aha. Bo'ylari ham yaxshigina ekan. Mana bu g'unajinimiz mana 16 million so'ralyapti akalar. Bo'lyapti, hurmatli kuzatuvchilar, mana doktor bo'lamiz. Qanday bo'lyapti bugun bozorlar? Zo'r bo'lsa. Bu savdo bo'lyapti, ha? Nechta tug'gan ekan bu? Ikki tug'gan. Qisirmi, bo'g'azmiymi? Aralash. Ha. 50-50. Mana. Savdo bo'lyapti, mana savdo qilishyapti. Yakka mollardan akalar. Nechi pul so'rayapsiz buni? 10 million 8. 10 million 8. O'zi nechi pul deyapsiz? 13,5 berdi. Ha, 13,5 bo'lsa beraveramiz deyapti. Mana. Yakka mollardan akalar. 16,5. Aha, mana 16 million 500 akalar savdo bo'lib turibdi. 16 million 500 ga so'ralyapti. Hali qochmagan, tug'magan bo'g'oz emasmi bu? Yo'q, qochmagan, endi kelib. Ha, xudo xolasa. Mana. Hammaga nasib qilsin. Nechi pul deyapti? 16,5 so'rayapti. Ha. O'zi 23. Ha, 23 million kam bor. Egalarida 23 million aytilyapti. Xudo xolasa kami bor. Kelishtirib beradi. Mana akalar. 16,5 million mana akam so'rab turibdi. Kelishtirib beramiz. 20 million kami bor, xudo xolasa akalar. Mana hali tish buzmagan. Yosh xonajinlarda yana. Bozor qancha so'radi aka? Endi, xudo xolasa, endi savdo bo'layotgan. Hozir. Mana akalar, xudo xolasa endi savdo bo'ladi. 20 million kam bor. 16,5 million. 16,5 million bozor so'rayapti. 18 million kam bor do'stlar. Yana xonajinlarda bo'ylari ham baland ekan, mana hali qochmagan, tug'magan. Mana 18 million egalardan kelyapti. Bo'g'ozlardan hurmatli aka-ukalar, birinchi qoringa hali xudo xolasa mana 3 oylik deyilyapti. Nechi pul deyapsiz aka buni? 20 million kam bor, ha? 16,5 so'rayapti. 16,5 million bozor so'rayapti ekan. Mana arqalardan birinchi qoringa bo'g'ozlardan 16,5 million bozor so'rab turibdi ekan, 20 million kam bor deyilyapti. Savdo bo'lyapti do'stlar. 10 million 700 ming. Mana yosh xonajinimiz, xudo xolasa endi bir yashar bo'lar ekan. Aka qancha deyapsiz o'zingiz? 15 million kam bor, ha? Mana bo'ylari ham yaxshigina akalar. 15 million kam bor, 10 million 700 ga mana akam so'rayapti. Ya qo'shildi, ha? 10 million 8. 10 million 9. 10 million 900 mana aka. 11 million aka. 11 millionga chiqdi aka. 15 milliondan. Hurmatli kuzatuvchilar, mana yosh xo'ranjinlarda yana. Bozor qancha so'rayapti bular? Yuqori haydadi. Qancha so'rayapsiz aka? 13 million 600 so'rayapman. Bunisini. Bunisini. Ha, bunisini 13 million 600. Bola bir yashar bo'lganmi? O'tgan yilgida. O'tgan yilgi. Aha. Mana akam so'rayapti, akalar, bunisini so'rayapti. Egalaridan 15 milliondan narx qo'yilgan. 13 million 700. 13 million 800 bo'ldi. 13 million 800. Ya gaybir aka mana. Bo'ylari ham yaxshigina ekan. Xonajinlarda. 13 million 800 ga. Varsa 13 million 900 yana 100. Ya mana 13 million 900. Hammaga nasib qilsin akalar, layklarni ayamaymiz, layklarni bosishda davom etamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. 13 million 14 million. 800 bo'lyapti. Ya 900 ga chiqdi-ku. 13 million 900 bo'ldi. Ha. Bo'lsa injilmang meni. To'g'risini qanday deydi? Berek barakasini bersin. Mol qilamiz. Ya bo'ldi. 14 qildingiz, ha? 14 qildim. Sotib topsa 14 million mana akamiz. Aka bering va barakasini bersin mana aka. Hammaga nasib qilsin akalar. Chiroyli xonajincha 14 millionga baraka bo'ldi. Mana. Gap yo'q. Kilo bilan olib aka. Kuzatuvchilar davom etamiz. Navozchilarimizda mana xudo xolasa savdo bo'lyapti. Bir yashar qo'yindi. Assalomu alaykum. Mana akalar savdo qilishyapti. 14 million 300 ming. Mana savdo bo'lyapti. Ha, 15 million aytyapsiz. Kelishamiz, ha, kami bor. Bo'ylari ham 1.20 bormi? Bir undan ziyodda. Taxminan. Ha, taxminan aytib o'tyapmiz akalar. Mana. Mana shu novvoschamiz akalar. 14 million 300 ga so'rayapti. Hammaga nasib qilsin, hurmatli kuzatuvchilar, ajoyib novvoslarimizda mana davom etamiz, xudo xolasa. Bir yashardan oshgan, bo'ylari ham yaxshigina. 1.20 kam bor bu yer. Ha? Ziyod bo'lishi ham mumkin. 25 dan. Aha. Mana. 20 dan so'radi. 20 milliondan bozor so'ragan akalar. Turishlari ham ajoyib ekan mana. Hammaga nasib qilsin, xudo xolasa. 25 milliondan kam bor. Mana bunisi akalar. Xudo xolasa kelishtirib beramiz deyapti. Aka yana bormi bundan? Yo'q, yo'q. Ha, ha. Chiroyli novvoslar ekan akalar. 20 milliondan bozor so'rayapti ekan. Hozircha berilgan. 30 million kami bor akalar, kelishtirib beramiz deyapti, xudo xolasa. 13 oylik bo'lgan hali. Mana savdo ham bo'lyapti. 21 million. Gap yo'q. 21 millionga bozor so'rab turibdi. 21,5 million, ha? Gap yo'q, mana qo'shilyapti. 21 million 500 ming. Xudo xolasa barakasini bersin. Mana bo'ylari ham balandgina akalar. 1.25 bormi? Plus, ha? Plus. Ha. Hali 13 oylik boqayotgani hammaga nasib qilsin mana. Gap yo'q. 21,5 million bozor so'rayapti. Novvoslardan hurmatli kuzatuvchilar, 2 yashardan oshgan deyilyapti. Bo'ylari ham yaxshigina baquvvat novvoslardan. Savdo bo'lyapti. Mana akalar savdo qilishyapti. Aka, bo'ylari qancha bor endi taxminan bular? Ha? Bir taxmin aytib o'tdik. 65'leri vardı. Yo'q, men qatori. Biraz yok, 70 Bo'ylari ham baland lekin akalar 1.50 desak ham taxmin aytamiz mana. Boqib o'tgan ekan. Nechi pul Qancha deysiz? 65. Ha. Bir joyga. O'zi nechi pul deyapsiz? 80 million so'm. Kami bor. 65 million bir joyga so'ralyapti akalar. 2 yashardan oshgan deyilyapti. Turishlariga qaranglar mana. Hammaga nasib qilsin. 65. 65 million bir joyga. Bo'ylari, bo'yinlari ham boqayotgan ekan. Davom etamiz hurmatli kuzatuvchilar, novvoslarimizni mana. Bugun anchagina novvoslar ham tushgan. Ikkalasi bir akamizniki mana bir joyda savdo qilishyapti. Ranglari ham tiniq, toza. Mana akalar. Ikkinchisi mana. Bular egizmi ekan? Egiz emas, o'xshaydi ekan. Ranglari bir xil ekan. Mana. Aka nechi pul qilyapsiz? Ikkovini so'rayapsiz. Bir joyga? Gap yo'q, xudo xolasa barakasini bersin. Qancha deyapsiz o'zingiz? 65 deb. 65 kam bor, ha? Kami bor, kelishiladi. Mana akalar, 50 million so'm bir joyga so'ralyapti. Ikkalasi. Mana ikkinchisi. 65 million kami bor egalardan aytilyapti. Bo'ylari akalar biri 30 desak ham 25 ziyodroq. Taxmin aytib o'tdik. Mana. Yana bir marta aytyapman. 100 kam 16 million top-toza bir pul chiqardi. 100 kam 16 million. 1 million barakami? 100 kam 16 million. Men olmayman, meni Bu novvoschamiz so'ralyapti ekan akalar. Mana. Bu hali yoshiga ham yetmagan ekan. Kichkina novvoschamiz. 100 kam 16. Aka yaxshi narx bo'ldi. Sen odamlarga qarama. Yaxshi narx bo'ldi, bosing. Xush xursandchilik shu odamlar taqdirli. Barakami? Menga qara, ha bir kam dunyo, bir kam deb olyapti. Men olib ketaman aka. Barakami? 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 Mana shu novvoschamiz akalar. Och qani. Ya barakasini bersin. 100 kam 16 million. 100 kam 16 million. Gap yo'q. Mana akalarimizni mehnatiga layklarni ayamaymiz akalar. Hammaga nasib qilsin, barakasini bersin. Mana shu novvoschamiz savdo bo'ldi mana. Hali yoshga yetmagan. Deganlardan hurmatli kuzatuvchilar, mana bir yashardan oshgan deyilyapti, bo'ylari ham yaxshigina. 20 million 250. Baraka bo'pti akalar. Mana. Barakasini bersin. 20 million 250 ga. Mana shu navosimiz sotildi. Bo'ylar akalar 120 plus 25 lar ham chiqadi akalar. Taxminan aytib o'tamiz. 30 million kami bor, kelishtirib beramiz deyapti, 1,5 yashar. Qayerda moli? Ha, o'zimizni Nagoniy Nurbuloq shaharchamiz. Mana. Bo'ylari qancha bor? Bo'ylari 1.30 gacha bor deyilyapti, hurmatli kuzatuvchilar. Bozor 25 million so'radi, ha. Necha pul bo'lsa berib yuboramiz? Qancha bo'lsa beramiz? Qo'shsa berib yuboramiz. Mana akalar, Xudo xolasa hammalaringizga nasib qilsin. Ko'rsatgan navosimiz savdo bo'lyapti akalar. Mana savdosini ham ko'rsatib o'tamiz. 24 24 million. 24 million so'rayapti. 1,5 yashar deyilgan. Mana orqalardan. 1.30 gacha bo'ylari bor deyilgandi egalarida. 21 million. 21 ga barakami? Ya. 21 million so'rayapti ekan. Aka, yo'q so'zni gapirmay. Barakami? Necha pul qildingiz aka? 22 million. 22 million mana. Barakami? 22 millionga chiqdi akalar. Mana shu navoz 1,5 yashar deyiladi. Baraka topaymi? Baraka topaymi? Qo'limdan baraka top mana. Sen o'zimizniki deb sen qonishni qilyapsan. Baraka topaymi? Ha, baraka 23 bor. 23 million gap yo'q. Layklar ayamaymiz akalar mehnatga mana. 23 million. 23 million so'm. Ha? 25 million baho qo'y, hech kim tortolmaydi. 25 million baho qo'y. Bidingdan shu 10 bir 5 4 o'tib ber. 23 million so'ralyapti. Ha? 23 million baraka topaymi? Xush xursandchilikda yesa ichsa bo'ldi, baraka topaymi? Xursandmisan? Baraka topaymi? Qara 26 million. Hurmatli kuzatuvchilar, barakasini bersin, Xudo xolasa olinganlardan mana. Sementallardan. 57 million aka. Mana akamiz. 65 deyapman, kelishtirib beraman. Ha, 65 million bir joyga. Kelishtirib beramiz, ha, Xudo xolasa. Bular yoshdan oshganmi? Yo'q. Mana. 9 oylik. Mana 9 oylik. Bunisi mana. Ozroq kattaroq ekan. 65 million Xudo xolasa kelishtirib beramiz deyapti. Semental novoslarimiz. Bo'ylari ham yaxshi ekan akalar mana. E'tibor qilamiz. 1.25 plus akalar. Yoshga yetmagan hurmatli kuzatuvchilar, 7 oylik mana novosimiz. Aka, bir ma'lumotini berib qo'ying. 7 oylik. Aha. Gibrid. Sementalga gibrid. Shu ekanda. Ha. Nechi pul deyapmiz buni? Bozor 23 milliongacha qilyapti. Ha, 23 million so'rayapti bozor. 20 23 million. Bu 23 million bozor so'ragan akalar. Mana. Gap yo'q. O'zingiz qancha deyapsiz? 28 so'rayapmiz, kelishtirib. 28 ha. Bo'yi qanchalar bor endi taxminan aytib o'tdik. Ha, 1.15 20. Mana akalar. Aha, 15 plus. Iloji boricha aytib o'tyapmiz akalar. To'g'ri tushunasizlar, taxminiy bo'lsa ham aytib o'tib ketyapmiz. Telefon nomer aytamiz, ha? 99lik. Nomerlar yozamiz, do'stlar, 99lik. 774 1080. 774 1080. 10 80. Aloqa chiqaramiz. Qayerdaki edi? Sharob Rashid. Sharob Rashidovdan akalarimiz. Xudo xolasa, bu sotilsa, bundan tashqari yana bor, ha? Aloqa chiqib gazini bosaveramiz akalar. Mana ajoyib novvoslarimizdan. 2 yashar novvoslarimizdan hurmatli kuzatuvchilar, mana orqalardan turishlarigacha ko'rib bahosini beraveramiz. Necha pul deyapmiz buni? Qancha deb? 30 million kam bor, ha? Bozor qancha so'radi? 23 milliongacha bozor so'ragan. Mana. Baqayotgan, ha? Mana turishlari. Ha, bo'ylari qanchalar bor? 30 chiqmaydi, 25 plus. Taxmini. Aha. Kelishtirib beramiz, ha? Xudo kam bor akalar mana. Bozor so'ragan. Chiroyli novvoslardan. Ha. Aha. Qaysi bochaga? Yildor bojasiga. Ha. Salomat bo'linglar. Kuzatuvchilar, xudo xolasa mana qo'y qo'zi qo'chqor narxlar bilan birgalikda tanishib o'tishga harakat qilamiz. Albatta kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, layklarni ayamaymiz akalar. Layk bosamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Mana sovliqlarimizdan akalar. 3 tug'an, 3 tug'an, 1 tug'an mana. Yosh qo'ylarimizdan bor ekan, 5 milliondan kam bor. Ha, kelishtirib beramiz. Bozor qancha so'rayapti bular? 2 so'radi, 9 million. Bir joyga 9 million. Buni Buni 3 million 600 so'ragan. Mana sovliq qo'ylardan akalar. Junlari olingan, toza qo'ylar. Kelishtirib beramiz, ha? Rahmat aka. Bozorlar qanday bugun? Siz? Ha, rahmat. O'rtacha. Ha? Xudo hammani omadini bersin. Assalomu alaykum akalarimiz. Mana charchamayapsizmi? Qandaysiz? Zo'rmisiz? Ishlar zo'rmi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Zo'rmisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar mana? Akalarimiz xizmatda. Rahmat aka. Davom etamiz akalar. Urg'och qo'zilarimiz akalar, mayli. Mana ikkalasi 3 million so'ralar, 1,5 milliondan. Urg'och ekan bular. Hali yosh qo'zilar. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? Ya mayli. 18 deyapmiz. 1 million 800 dan. Aha. Mavla qo'chqorlarmi? Nechi puldan bular? 4 million 200 dan bozor qancha so'rayapti? 3,5 dan. Bular necha oyliklar endi? Fevralda tug'ilgan. Bular ham yashagan ekan mana. Xudo xolasa. 4 million 200 dan kam bor. Mana orqalarida. Olinganlardan do'stlar mana echki bilan sovliq qo'yimiz olim. Ikkalasi bir joyga 2 millionga olinibdi ekan. Mana yoshi katta ekan qo'yimiz, mana echki ham. 2 millionga barakasini bersin. 2 million 800 dan. Urg'och, qo'chqor aralash akalar mana xudo xolasa. Yilimiz ham 250 ta yo'q. Ha, 2 million 250 dan so'ragan. Yilimiz ham yaxshi keldi. Hozir aprel oyi tugadi o'zi. Namgarchilik zo'r ha, yerda. O'zi bosib ketgan bozor. O'zi bosib ketgan. Hammani omadini bersin, Xudo xolasa hammaga nasib qilsin mana. 2 million 250 dan bir joyga so'ralyapti. Bu yerda aralash ekan. Dumbachalar ham yaxshigina ekan. Qo'zi qo'chqorlar. Uylar o'zi, ha? Ha, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kelmasak sizdan ko'rib turamizda biz. Iya, rahmat. Qayerdan sizlar? Jumadan. Jumadan akalarim, Pazarg'om Jumadan. Bugun qanday narxlar? Yaxshi. Zo'r ha? Bular qancha deymiz? Ularni 11,5 ga olganmiz. Aha. Bir joyga? Sotamiz. Ha, 11 millionga bir joyga olingan uchtasi. 12 million bo'lsa berib yuboramiz. Ha, qo'chqorlar akalar. Mana 12 million bo'lsa berib yuboramiz. Ikkalasi ham qo'chqor, egiz deyilyapti akalar. Mana o'zi kattaroq ekanda. 5 tana? Ha, bozor qancha so'rayapti? 5,5 million. Bozor qancha so'rayapti? Hozir 8,5 86 gacha bordi. Bir joyga 8 million. 8 million 8 million 300 so'ragan ko'p lekin. Aha, 8 million 8 million 300 ga. Bitta ikkita odam 8,5 8 million 600 Aha. 400 so'rayapti. Ikkovini bir joyga. Necha bo'lsa berib yuboramiz? 9 bo'lsa beramiz xudo xolasa. Bir joyga. Ha. Mana yosh qo'chqorchalar 9 million bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Bir joyga bo'lsa 3,5 dan berib yuboramiz deyapti. Hammasi qo'chqor ekan. Mana. Qo'zi qo'chqorlar akalar. Qancha so'rab bozor? 31 dan bir joyga so'rayapti. O, ha. 3 million 100 dan. 3 million 100 dan bir joyga so'ralyapti. 1 2 3 4 5 6 ta ekan. 2 million 800 dan. Kichkina qo'chqorchalarimiz, qo'zi qo'chqorchalar. Mana dumbachalari ham zo'r ekan. Qancha so'rayapsiz? Necha pul so'rab bozor? Bir joyga 4 million 700. Mana ikkalasini. Ikkalasi ham qo'chqorcha ekan. Ha, birinchi qoringa to'q bo'g'oz. Necha pul oldik? Buni 1 million so'm oldik. 1 million so'm gap yo'q. Chiroyli ichki ekan. Hammaga nasib qilsin mana. Badani ham semiz, Ha. Birinchi qoringa bo'g'oz 1 million so'mga. To'q bo'g'oz ekan. Xudo xolasa yaqinda tug'adi. 8 million ikkalasi olinganlardan hurmatli kuzatuvchilar, mana urg'ochi qo'zilarimizdan. Bular hali tug'magan a? Yosh, yosh mana. 8 millionga ikkalasi barakasini bersin. Aka, qo'zilar qancha bo'ldi? Ikkalasi bir joyga. Qo'chqor ha bular? Ikkalasi qo'chqor ekan. 5 millionga mana. Olinganlardan do'stlar. Olinganlardan do'stlar mana 2 milliondan donavoyiga aralash qo'zi qo'chqor hammasidan bor mana. Barakasini bersin olinganlardan. 3 million kam bor ona bola echkilar do'stlar. Bolachasi ham kattagan ekan. Bolasi nima edi bu? Urg'ochi ekan. 2 yo 3 bolasi ekan, yosh echki ekan. Bozor qancha so'radi? 2 million 2 so'radi, ha? 2 million 200 ga bozor so'rab turibdi ekan, bolasi urg'ochi ekan mana. Yosh echkilar. Buni 700 urg'ochimi bu? Ha, takacha ekan, 700 ming. Mana bu qo'chqorchamiz. 1 million so'rayapti. Mana akamiz. 1 million 100 bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Hali qo'zichamiz mana. Qo'chqorcha ekan. Ya bering barakasini bersin. Deganim yo'q. Yemadimmi? Bir ora 2 so'm bilaman. Kerak. Ye, gap yo'q, ana ana. Keyin 1 million 100 O'zi aytgan pulingizni o'qib qo'ydi, beravering mana. Ber. Qo'ya ketdi. Ber. 50 mingdan jilmangda. 1 million 50 ming. Ber. Ya bering, bering. Yo'q. Menga kerak emas. Bir ming toza qildim. Barakasini bersin aka, buni hali katta qilish ham bor. Bir yemadimi odamga bor. Beraman. Ha. Mana shu qo'chqorchamiz so'ralyapti mana 1 million 50 mingga. 1 million 50 ming toza. Ha. Necha puldan yuraman? Ha, qarang aka, eng arzonchi mana shu yerda bo'lyapti. Takachani so'rayapsizmi? Necha pul so'rayapsiz? 600. 600 mingga takacha so'ralyapti. Chekini o'tib bersa bo'ladimi? Ye, bering ey aka. Bering, bering. Barakasini bersin. Ey, gap yo'q, gap barakasini. Mana shu qo'chqorchamiz. 1 million 50 ming. Barakasini bersin. Odam baraka topsin, qo'chqorchaniki. Ha, Bir hafta qarasan, shu 2 millionlik bo'ladi. o'zgaradi ha. Ha, barakasini bersin. 1 million 200 dan. Urg'ochi uloqchalarimiz ekan mana. Bozor qancha so'rayapti bular? 859. 859 minggacha so'rayapti. Donavoyiga. Bozor qancha so'rayapti bular? Bozor. Endi so'raydi, xudo xolasa. Bolali qo'ylarimiz 10 milliondan. Bolachalar aralash ha, qo'chqorcha, urg'ochi, hammasi qo'chqor ekan ha, mana. Mana akalar, xudo xolasa, kam bir hali savdo bo'lmagan, endi savdo bo'ladi. Dumbachalar yaxshigina ekan. Bular qanchadan deyapsiz aka? Bularnimi 5 million. Sog'liqlar ha? Bular tug'ganmi? Ha, endi tug'yapti. Ha, endi ha? Bozor qancha so'rayapti bular? Bozor 3,5. 3,5. Mana 3,5 atrofida so'ralyapti ekan. Ko'rib bahosini beraverasiz akalar. Mana. Bular bo'g'ozmi? Bo'g'ozmi? 3 milliondan kami bor, xudo xolasa, aralash qo'zi qo'chqorchalarimiz, urg'ochilar ham bor ekan mana. Bozor qancha so'rayapti? Bozor. Bozor qancha so'rayapti? 2,5. 2,5 dan bir jik so'rayapti, ha? Qayerda qo'zilar? Nurdumda. Nurdumdan. Gap yo'q, mana akalar. Ranglari ham ajoyib. Taniq turibdik, assalomu alaykum. Zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Bundan yana bormi? Olsangiz nomer qoldiramiz. Bozorga olib chiqamiz. Bozor olib chiqamiz. Mana. Yaxshigina ekan. Ko'pchilik nomerlarni so'raydi akalar, shuning uchun nomerlarni so'rashga harakat qilyapmiz. To'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. 5,5 dan. Ranglari ham toza ekanda, qayerda qo'ylari? Mirbozor Kattaqo'rg'on, ha? Ye, gap yo'q akalarimiz mana. Mirbozordan kelgan. Junlari ham toza, ranglari ham toza. 5,5 dan kam bor. Aha, bozor qancha so'rayapti? 4,5 dan so'rayapti bir joyga. Bir joyga, ha. 4 million 500 dan bir joyga so'rab turibdi ekan. Mana akalar, bittasini yoshi kattaroq, bular yoshroq ekan. Gap yo'q, hammalaringizga nasib qilsin, xudo xolasa. Bolasi nima edi bu? Bolasi urg'ochi. Nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi 6 million kami bor akalar. Bolasi urg'ochi ekan mana. Ona bola qo'yiladi. Bozor qancha so'radi? Assalomu alaykum. To'g'rimisiz? Ha. Pastga qarab. Necha pul so'radi? Ha, 4 million 800 bozor so'ragan akalar. 4 million 800 ga berilmay turibdi ekan. Savdo bo'lyapti ekan akalarimiz. Qo'chqorchani savdo qilyapti ekan. Necha pul so'rayapsiz buni? 26 so'rayapmiz. 2 million 600 so'rayapsizmi? Aka buni qo'sh deydi. Aha. 2,5 berma, 26 so'rayapman. Mana shu odam qo'chqor egasi. Ha, ha. Bozor qanday bugun aka? Aka bozor bugun gardak charchab, mana odam soyaga qochadi, men issiqqa tortaman. Bo'ladi, Xudoga shukr aka. Ha, gap. Bering shu. Mana shu qo'chqorcham so'ralyapti akalar. 2 million 600. Qarang. Ha. 26 top-toza qiling, men sizni qurgan nomard. Rozi bo'ling, oldim. Ha. Ey baraka deng aka, sizdan olgan ham gardak baraka topsin. Mana shu qo'chqorchamiz. Ha, qo'shing hozirroq. Ha. 26 so'mlar. 20 deyapti. Hozir qo'shdik. 2,5 ga berdim. Qo'chqorlar qancha bo'lyapti aka? 42 dan kami bor 4 million 200 dan kam bor. Qancha so'rab bozor? 3 million 550 dan so'rab turibdi ekan mana. Bir qator turibdi. O'rgatilgan bular, terilib turibdi. Unda shu aka, endi ham bermasangiz, sizniki emas menga. Bor, yarim qilib beraman, ana odam 27 ga o'tadi. 26,5 toza qilaman, faqat rozi. Bunday qarang, menga kerak emas, menga aka mana shunday. Mana shu odamga 27 pul 50 ming, 26,5 men aytib menga molingiz 50 ming foyda qilsa sizga roziman. Sanang bo'ldi. Barakasini bersin. Mana sotildi akalar. Qo'chqorchamiz. 2 million 650. Barakasini bersin. 27 akamga aparmalar, bu o'tib ketdi. Akmal Osiyoga qo'shib 50. Taklif bo'ldimi? Bugun qo'zilar ko'p tushgan akalar, mana qo'chqorlarimiz. Qo'zi qo'chqorlar. Savdo ham bo'lib turibdi mana. Necha puldan bo'lsa berib yuboramiz? 3,5 dan? Aka necha puldan so'rayapsiz? 2 million 600 dan. Bu yerda anchagina bor. Nechta bor bu yerda? Ancha bor ekan. 2 million 600 dan so'ralyapti. 3,5 dan bo'lsa beramiz debdi. 8 million 500 ga hammaga nasib qilsin akalar. Mana. Nechinchi bolasi edi? Ikkinchimi? Belarus kanalida. Bolasi navochami? Bolasi navocha ekan, barakasini bersin. Mana 28,5 million. Ona bola echkilarimiz olinganlardan akalar. Bolasi nima ekan? Bolasi takacha. Bolasi takachaga mana. 2 millionga barakasini bersin. Mana bu qo'chqorlarimizni ko'rsatgandik akalar, 11 millionga ichalasi olingan. Ichalasi 11 million. Barakasini bersin. Olib ketyapsizlar endi. Ha, oldim, oldim. Barakasini bersin, charchamaysizlar.